$2,000 ya, akalar cicha qo'ssanglar, xudo xolasa barakasi ham bo'lib ketar ekan. Akalar $2,700 ga cicha qo'ssanglar, xudo xolasa barakasi ham bo'lib ketadi. $1,000 pullar bo'lsa, akalar telefon qilsanglar, shu mashinamiz variant ham chiqarar ekan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan, Matiz avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2009-yil, 250 ming yurgan MX. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari, podramnik, choklari, usulitlar, xullas gazlari bor. Iyi avtomobilimiz, akalar, mana motor holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Balonlari, ikkinchi balonlarimiz o'rtacha holatda, ну, almashadigan desa ham bo'laveradi, akalar. Iyi avtomobilimizni salonda. Ninonim bor, ko'ringlar, chixollari, mana salon holatlari. 250 ming yuribdi, o'zingizlar ham tabloda ko'rishingiz mumkin. Orqa oynalar tandirovka bo'lgan. Avtomobilimiz akalar mana salonda qator ko'rinishi. Mashinamizni mana orqadan ko'rinishi, hozir bagaj qismini, bagajni akalar ko'rsatib o'tib ketamiz. Temir metallari, bagajimiz mana chok holatlari. Avtomobilimiz akalar salonda bir qator ko'rinishi. Mashinani mana orqadan akalar ko'rinishi. Aka motor hadoylari 2 marta. 2 marta javob. Zo'r, xudo xolasa akalar. Xullas akalar, motor rasvod yo'q, hadoylar vaqti cho'tki deyilyapti. Yumshoq, ha? Shumka ham bo'lganmi? Shumka ham bo'lgan ekan akalar. To'ralishi akalar shumka ekan. Qayerda mashinasi aka bu? Bo'ston Anjon shahrida. Anjon shahrida mashinasi. Aka buni kraskasini qanaqa deyapsiz? Kraskasi bitta chap kirilyo, xullas. Chap kirilyo-da, oldimi orqami? Orqa chap kirilyo. Orqa chap kirilyo-da akalar bor ekan, qolgan joyi yaxshi ekan. Bir qator teshirtirib olaverasizlar. Narxchi aka buni? 4100 kami bor. Savdosi bo'ldimi yo'qmi? Savdosi bo'ldi. Qancha? 3800 ga berilmadi. Cho'q qo'ssa barakasi ham bo'lib ketadi. Akalar $3,800 ga cho'q qo'ssanglar barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank? Yo'q. Faqat variant bor. Variantga chiqadi. Qo'llarida kami qancha pullar bo'lsa telefon qilsang, aka? 2000. 2000 pullar bo'lsa telefon qilsanglar, akalar variant ham chiqaradi. Endi srogini akalarni o'zlari bilan telefon qilib, yo'qsa ko'rishib, bir qator kelishib olaverasizlar. Telefon nomeringiz 91. 91lik 173. 77700 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar 2012-yil 232 ming yurgan, oq rangligi best. 232 ming. Avtomobilimizni sekin motor qismiga kelsak. Motor holatlari, qo'ldan kelgancha podramniklari, choklari, usulitlar, xullas gazlari bor. I akalar, mana avtomobilimizni motor holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Balonlari kelsa, balonlarimiz 4 ta yangi balongacha taqilgan. Bo'ldi, bo'ldi, aka, hozir o'taman. Avtomobilimizni saloni, linonun ko'rik chixol, mana salon holatidan ko'ryapsizlar. Best, orqa oynalar tandirovka bo'lgan. Mana avtomobilimizni salonda ko'rinishi. Videoga maksimal like bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz akalar. Temir metallari, mana bagajimizni chok holatlari, bagajimiz akalar bu yoqdan choklari. Ko'pchilik videolarni ko'ryapti, like bosmayapti. Likedan paddisha qilamiz. Aka, motor hadoylari? Hadoylar yangi qilingan. Yangi qilingan. Motorda rasvod yo'q, hadoylari ham yaxshi deyshyapti. Yangi amortizatorlar bo'lgan. Aha. Ular olib turib rasvod qilishmaydi. Amortizatorlargacha akalar xudo xolasa yangisiga bosib qo'yishgan ekan. Qayerda mashinasi ekan? Yangi yo'q, Jahon bozor yangi. Jahon bozorda, xullas yangi yo'ldi mashinasi akalar. Aka, buni kraskasini qanaqa deyapsiz endi? Kraskasi old orqasida aka. Old orqasida. Old orqasida. Usulitrechilik ham. Radnoy. Radnoymi? Radnoy. Old orqadan kraska bo'lgan deb bo'lgan. Ha, DTP'si bor ekan akalar. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 4000 bog'i aytyapmiz aka. 4000 kami bor-a? 3.5 atrofida beraveramiz. 3.5 atrofiga. Beraveramiz. Savdosi ham bo'ldimi aka? Bozor ham bo'ldimi? Akalarimiz ko'ryapti. Ular 3.5 atrofida beraverasizlar. Variant barter bank. Oflovchilarga tayyor banki bor. Tayyor banki bor-a? 18 million so'm qo'ygan yo'q bo'ladi. 18 million. Voy, bankini o'zim yo'qolamasa qanchaga berasiz? 2.5 bersa bo'ladi. 2.5 ming-a? Mohina o'zingizlardan dehqonchilik. Dehqonchilik. Mohina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Telefon nomeringiz aka? 91lik 499 0378 raqamlariga akalar aloqaga chiqaramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar oq rangdagi best mashinamiz 2008-yil 312 ming yurgan deyapsiz-a? 313 ming yurgan ekan.
avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari, podramnik, choklari, usilitlar, xullas akalar gazlari bor. Endi mana motorimizning holatini ko'rib turibsizlar. Agar tez o'tkazib ekan bo'lsak, pauza qilib, akalar yaqinlashtirib, bemalol ko'rishingiz mumkin choklarini. Balovlari kelsa, balovlarimiz 4 ta yangi balongacha taqilgan. I avtomobilimizning salonida linoni yo'q, ko'ringlari, chixollari, mana salon holatlari 313 ming yurgan, tabloda o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Orqa oynalar tonirovka i avtomobilimiz akalar bir qator mana salondan ko'rinishi yana bir bor. Xullas, bagaj qismiga kelsak, temir metallari, bagajimizni mana chok holatlari i avtomobilimiz akalar bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi bagajimiz akalar choklari. Aka motor xadovoylari motor rasxod yo'q, akalar xadovoylar qilingan, 4 ta yangi balongacha taqilgan ekan. Kraskasini qanaqa deyapmiz aka? Asvijit bo'lgan bir qator. Nima kaltagichi? Kaltagichi murcha o'ng tomon murchaydi. O'ng tomon murchaydi-a? Aka qayerning mashinasi ekan? O'zimiz Asakaniki. Asakani mashinasi. O'zovatdi mashinasi o'z aka. Egasi o'zovatdi. O'tkizishda muammo yo'q aka, pulni berishadi, xudo xolasa akalar tirset nomilarga o'tkazasiz, o'tkazasizlar bo'ladi. Aka genga chiqami yo'qmi? Genga ham chiqaveradi. Genga ham akalar chiqaverar ekan. Narxini qancha deyapmiz? 3000 cha kam bo'ladi. 3000 kami bor-a? Savosi bo'ldim, bozor qildim aka. 2700 ga berilmadi. 2700 ga berilmadi-a? Icha qo'shsa barakasi ketam. Akalar 2700 dollarga icha qo'shsanglar, xudo xolasa barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank. Yo'q, iloji boricha nima qilgan yaxshi. Naqqa, iloji boricha akalar naqqa ekan. Telefon nomeringiz? 90 lik. 767. 40 60. 40 60 raqamlariga akalar aloqaga chiqib ko'ramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar Salatvi Swift degan Matiz. Mashinamiz 2014 yil 239 ming yurgan ekan. Avtomobilimiz MX. Mashinamizni motor qismiga kelsak, motor holatlari padramnik, choklari, usilitlar, xullas akalar. Gaz yo'q ekan aka? Gaz yo'q. Gazi akalar yo'q ekan. Benzinda yurgan mashinami? Gaz oldin qo'yilgan. Oldin qo'yilgan, olib tashalgan. Balonlari kelsa, balonlarimiz 4 ta balonimiz yangi holatda yaxshi ekan. Minoni ko'rik chixol mana salon holatlari akalar. Xullas akkumulyatorlari yangi deyilyapti. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Avtomobilimiz mana bir qator salondan ko'rinishi. Xullas, bagajimiz akalar mana chok holatlari. Ko'rasizlar, gaz qo'yilib olib tashlangan ekan. Samfurlarga tashab qo'yilgan. Avtomobilimiz akalar orqadan ko'rinishi. Aka motor xadovoylari? Motori atletkada. Yaqinda bo'lgan atletkada. Akalar motori xullas atletkada ekan, yaqinda bo'lgan ekan. Xadovoychi? Qadovoylari yaxshi. Qayerda mashinasi ekan? Paxtavod. Paxtavodda mashinasi ekan. Buni kraskasini qanaqa deyapsiz aka? Kraskasi bor, 30-40%. Ichiga o'tmagan. Usilitli ichi nimaganmi? Yo'q, yo'q. Shilinganiga. Mana shilinganiga akalar mana sepilgan joylari bor ekan. Old arqa pechati? Old arqa akalar pechat. Buni narxini qancha deyapsiz? 4000dan chiqib beradi. 4000 kami bor. Bozor qildimi, savdosi bo'ldimi? Bozor qilyapti aka. Variant barter bank yo'llari bormi aka? Faqat naqdga. Faqat akalar naqdga sotilar ekan. Nimasi o'zi bilsa bankni qo'lona. Agar aqlli yetsa, xullas akalar bank qilib olsanglar bo'lar ekan. Xullas bu akamiz aralashmaydi, yugurmaydi, xullas o'zingizlar aqlli yetib, xullas yugurmaydi, xullas qilib olsanglar qilib bank qilib olsanglar bo'lar ekan. Telefon nomeringiz? 94 lik. 468. 19-19 raqamlariga aloqaga chiqib ko'ramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar oq rangdagi Matiz. Mashinamiz 2015 yil 166 ming yurgan. 89 ekan aka menimcha. Xullas konditsioneri bor, xullas akalar MX Euro varianti ekan avtomobilimizning motor qismi, ekasiga motor holatlari, podramnik, choklari, usilitlar, xullas akalar ko'ryapsizlar, konditsioneri bor, gazlari pakelenniy, xullas propanda ekan. Balonlari kelsa, balonlarimiz ham aka 4 ta akalar yangi balongacha taqilgan. I avtomobilimizni salon linoni yo'q, ko'riklari, chixollari, salonlarni ko'ryapsizlar. Uxajinni xullas ko'riklari ham yangi, xullas chixollargacha, yangi chixollargacha taqib qo'yilgan ekan akalar. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. I avtomobilimiz akalar buni bu yoqdan salondan bir qator ko'rinishi. Pondi shunka bo'lgan, mashina akalar pondi shunka bo'lgan ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, mana ko'ryapsizlar, tabletka propanda, xullas boshda aytib o'tdik.
mashinamiz akalar. Bu yerdan ko'rinishi. Motor xadoylari. Xullas, motor rasxod yo'q, xadoylari cho'tki mashinani akalar holatini ko'ryapsizlar. O'zi ham ideal xullas chiroyli mashina ekan. Kraskasini ham toza deyapsizlar aka. Kraskasi ham akalar toza ekan. Qayerda mashinasi aka bu? Qo'rg'on tepaning mashinasi. Narxi qancha deyapsiz? 4800 so'm. 4800 kami bor-a? Bozor qildim aka, savdosi ham bo'ldimi? Buni aka hamkor banki bor, men tayyor. Tayyor banki bor. 1700 ming so'mda. Aha. 15 oy qolgan. 1700 mingdan 15 oy qolgan. Agar to'lab olaman desa qancha berish kerak? 2,5 ming deb beramiz. Xullas 15 ming qolgan deyapsiz. Aka, akalar xullas o'zingizlar bankini yopib olaman desanglar 3,5 ming kami bor ekan uni ham. 15 oy qolgan. 15 oy qolgan deyapsiz. 15 oy qolgan. 1700 mingdan chiqyapti ekan. Telefon nomeringiz 99lik 521 81 87 raqamlariga akalar aloqaga chiqib o'ramiz. Mashinamiz mana holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Navbatdagi avtomobilimiz akalar oq rangdagi Matiz, mashinamiz 2007-yil, 428 ming yurgan ekan, M2s. Avtomobilimizni motor qismi kesak. Motor holatlari, pardavnik, choklari, usulitlar, xullas akalar gazlari bor. Endi mashinamizni mana motor holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Balonlari, kecha balonlarimiz, to'rtta balonimiz xullas yaxshi holatda ekan. Endi avtomobilimizni salon, minioni, yo'q ko'ringlar, chixollari mana salon holatlari. Rullarimiz akalar Gentra rul taqilgan. Gidralik ha, rullar akalar gidralik ekan. Gidralik ekan. Orqa oynalar tandirovka bo'lgan. I avtomobilimiz uni bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Bagaj qismi kesak. Xullas ikkita pioner kolonka, temir metallari. Aha, bagajimizni chok holatlari. I shunka bo'lgan ekan akalar, gazimiz 21-yil qo'yilgan ekan. 21 qo'yilgan ha. Motor xadoylarichi aka buni? Xado yo'q, motor qilinib edi 2000 yurib ketdi. Motor qilingandan keyin akalar 2000 yuribdi, mashina hali ham xullas obkatkada deyishyapti, endi obkatkadan chiqib qopti. Aka buni xadoyi yaxshimi endi? Hamma yo'q o'zi. Xadoyi yaxshi, xudo xolasa akalar 4 ta yangi balongacha taqilgan. Nimasichi, kraskasichi? Kraskasi bu yerda 10% 10% ha? 10% bor ekan, oldarqa pechat. Oldarqa akalar pechat. Nima narxini qancha deyapsiz aka? 3200 deyapti. 3200 kami bor-a? Bozor qildimi, savdosi bo'ldimi? Qilyapti, qilyapti, ketyapti. Variant barter bank. Bank bo'lsa qila olamiz. Bank. Qila olamiz. Bank qilib olsanglar bo'lar ekan. Variantga chiqmasa ham barter ichi? Barter yo'q. Telefon nomeringiz? 88lik 998 66 raqamlariga akalar shtret va aloqaga chiqaramiz mashinamiz. Mana holatini o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Gidit 10% kraskasi bor deyapti. Endi chaqa-chuqaga ekan, u ham oldarqa pechat, unaqa strashning kaltagi yo'q. Mashinaning narxini o'zingizlar ham eshitdinglar akalar, faqat bank qilib olsanglar bo'larar ekan. Navbatdagi avtomobilimiz akalar oq rangdagi Matiz, mashinamiz 2006-yil 324 ming yurgan M2 ekan. Avtomobilimizni motor qismi kesak, motor holatlari, podramnik, choklari, usulitlar, xullas gazlari bor. Balonlari kesak, balonlarimiz yaxshi holatda. I avtomobilimizni saloni, minioni bor, ko'ringlar, chixollari, mana salon holatlarini akalar o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Orqa oynalar tandirovka bo'lgan. Mana mashinamiz akalar bir qator salondan ko'rinishi. Bagaj qismi kesak. Temir metallari i bagajimiz akalar mana chok holatlari. Avtomobilimiz bir qator salondan ko'rinishi, orqadan ko'rinishi. Aka motor xadoylari? Motor rasxod yo'q. Motor rasxod yo'q, xadoylari yaxshi. Qayerda mashinasi ekan? Qorasuv. Qorasuv mashinasi. Kraskasini qanaqa deyapmiz aka? 30% kraskasi. 30%. Usulitlar ajilganmi, ichilmaganmi? Usulitlar. Hech qanday qanaqasi yo'q aka. Bori yo'q, xudo xolisa. 3ta detalda bor deyapsiz. 3ta detalda bor. 3ta detalda bor ekan. Akalar, oldarqa pechat, oldarqa pechat. Buni aka narxini qancha deyapmiz? 3200 dan o'tib beramiz. Mashina bozor 3200 kami bor. Kami bor. Bozor qildim aka, savdosi ham bo'ldimi? O'tgan yaxshi ham 2,5 ming edi. 2,5 mingga berilmadi. 2,5 minggacha qo'shsa barakasi o'ketam? Bo'ladi aka. 2,5 ming dollarga akalar jiccha qo'shsanglar, xudo xolasa barakasi ham bo'lib ketar ekan. Variant barter bank? Hammasi. Barter yo'q, bank variant bor.
bank qilib olsa bo'laveradi, variantga ham chiqaradi deyapsiz. Chiqaradi. Variantga aka kam Andijon shahariga, Vohavo deyman. Ular Andijon viloyatiga variantga chiqarar ekan. Aka variantga kam qo'llarida qancha pullar bo'lsa telefon qilasiz? $1000 puli bo'lish kerak. $1000 pul. Oy-oy berishga. $1000 pullar bo'lsa, akalar telefon qilsanglar, shu mashinangiz variantga ham chiqarar ekan. Oy-moy berishga, xullas akalarni o'zlari bilan bitta summaga kelishib olasizlar. Oy-moy berib yursanglar bo'ldi. Telefon nomerlari 91-481-63-55 63-55 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar 95 svet, aka 95 svetdagi xullas Matiz mashinamiz 2007 yil MX. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, motor holatlari, padramlik, choklar, usulitlar, xullas gazlarimiz bor. Balonlar ekisi balonlarimiz akalar o'rtacha holatda i avtomobilimizni saloni. Linonun ko'rik jihozi mana salon holatlari orqa oynalar tandirovka bo'lgan. I avtomobilimiz akalar salondan bir qator ko'rinishi, bagaj qismiga kelsak temir metallari, i bagajimiz akalar mana chok holatlari. Mashinamizni holatini o'zingizlar ham ko'ryapsizlar akalar. Mana motor xadovilari yaxshi. Rasot yo'q. Motorda rasot yo'q, xadovilari ham yaxshi deyapsizmi? Yaxshi. Xadovilari ham akalar yaxshi ekan. Buni kraskasini qanaqa deyapsiz? Kraskasi 4 ta detalda bor. 4 ta detalda bor. Usulitlichi nimagan? Ikkitasi to'liq, ikkitasi yarim yarim. Ikkitasi to'liq, ikkitasi yarim yarim. Oldarqa? Butun. Oldarqa pechat, ha? Oldarqa akalar pechat. Xohlagan ustasi ko'rsata oladi, yo'qdi desa keyin baraka. Xohlagan ustingizga tekshirib olasizlar ekan, yo'qdi desa keyin barakasi bo'lavar ekan akalar. Narxi kecha narxi 3200 kami bor deyapmizmi aka? Kami bor. 3200 kami bor. Bozor ham qildimi, savdosi bo'ldimi? 26 deb turishdi bermadi. 2600 ga berilmadi. 2600 dollargacha qo'shsa barakasi? Barakasi bo'ladi. 2600 ga akalarcha qo'shsanglar barakasi ham bo'lib ketaveradi. Variant barter bank. Barter yo'q, ikkalasi bo'laveradi. Variantga bir $1000 pullar bo'lsa chiqib ketaveradi. $1000 pullar bo'lsa Andijon viloyatiga variantga chiqaverar ekan. Barter deb mashinalarga xullas akalar telefon nomerlari 91-481-63-55 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz.